Ijtimoiy tarmoqlarda bir necha kundan beri muhokamalarga sabab bo'layotgan Yulduz Usmonovadan da'vogar Yo'lchi Ro'ziyev foydasiga jami 185 million so'm miqdorida tovon puli undirish belgilangan. Ammo xonandaning 2018-yildagi konsertining ssenariy muallifi biz bilan bog'lanib, o'z fikrlari bilan bo'lishdi. Nazokat Zokirova jarayonlarga befarq bo'lmadi va jurnalistik surishtiruv davomida mojaroga sabab bo'layotgan ushbu voqea aslida qanday bo'lgan? Haqiqatan ham shoirga qalam haqi berilmaganmi? Muxbirimiz ana shu savollarga javob topishga harakat qildi. Tafsilotlar hozirgi lavhada. Yulduz Usmonovaning 2018-yildagi konsert dasturining ssenariy muallifi Lola Sobirova kasalxonada bo'lganligi sabab sud jarayonlarida ishtirok eta olmagan. Xonanda va shoir o'rtasidagi nizo sabab uning aytar so'zi borligini bilib kasalxonaga keldik. Lola Sobirovaning ma'lum qilishicha shoirning she'ri buzilmagan, balki Yulduz Usmonova tomonidan qo'shiqning chiroyli chiqishi uchun qo'shimcha ravishda xasta bo'lma jumlasi naqorat sifatida kiritilgan. Yulduz Usmonovani oldiga har qanday ijodkor she'ri kirishini xohlaydi. Kasal bo'lma mohinur degan bir she'rga opani ko'zi tushib qolgan. Buni qo'shiq qilamiz, o'qiylik dedik, endi uni o'qib chiqdik. Qo'shiq bo'ladigan narsa ko'rmadim, chunki kasal bo'lma deb aytmayotdik-ku, g'alati-yu dedim-u, indamadim. Aytyaptilar, uni naqorati yo'q. Keyin opa unga yangicha qo'shimcha so'z qo'shdilar. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Matniga tegilgan yo'q. Matni o'zgartirilgan yo'q. Kasal bo'lmani o'rniga faqat xasta bitta so'zi olindi. Men u bolani topgandan keyin Siyorjonga nomerini berganman, Maxtiyorjon. Yo'lchi Ro'ziyev topdim. Shu kasal bo'lmani xasta bo'lma deb olib, men roziligini oldim. Shoir o'sha yilning o'zidayoq xonandaning turmush o'rtog'i bilan bog'langan. Konsert tugagandan keyin o'sha kelib, nima deydi? Men kvartiraga to'lolmayapmanmi, bir narsa deb kelgan ekan, aka qo'llariga 300 dollar bergan. 6 ta bilet bergan konsertga. Pul berilgan. 300 dollar u imina seni qo'shig'inga deb berilmagan, lekin qo'liga 300 dollar pul berilgan, kvartiram to'lolmayapman degan. Xonanda vakillari va Yo'lchi Ro'ziyev bilan muzokaralar olib borilgan, lekin moliyaviy tomonlama kelisha olishmagan. She'rda bahosi qo'yilyapti. Necha pul so'raysiz? Xo'p, mana shu hozir, xo'p, sizga o'sha berilgan puldan qoniqmagan bo'lsangiz, qancha pul? Necha pul berilish kerak? Eng qimmati 500, undan ortiq she'rda eshitganim yo'q. O'sha ham sensatsiya bo'ladi. Agar 500 dollarga siz bitta she'ringiz sotgan bo'lsangiz, bu ham sensatsiya bo'ladi O'zbekistonda. 100 million berilsin dedilar. 100 million talab qilaman dedi. 100 million talab qilsangiz, bo'lmasam dedi, Nosir aka to'g'ri aytdilar ularni. Bo'lsa, avtorskiy prava polni Yulduz Usmonovga topshirib qo'ying deyildi. Siz agar siz Yulduz Usmonovani hozir yo'q deydi, ham 100 million beradi, ham meni pravam qolish kerak o'tdi. Sudga beramiz, bo'lmasam sudga berilavering dedi. Men o'shanga apellyatsiyaga beriladi albatta, balki berishgandir ham. Men bu narsani eshitib aytdim, nima apellyatsiyaga bermadilaring? Men tirikmanku. 2022-yilda bo'lib o'tadigan navbatdagi konsert dasturida Yulduz Usmonova xasta bo'lma taronasini yangicha talqinda taqdim etish rejaga kiritilgan. Biz xudo xolisa Alloh nasib qilsa, mana yangi albomda xasta bo'lma o'shini qo'shiq o'rniga opani o'zini Yulduz Usmonovani musiqasi bilan yangi bir so'zlar bilan yangi ijod mahsulini tomoshabinlarga Yulduz Usmonova hadya qiladigan umiddaman. Bu kun Nazokat Zokirova, Doniyor Usmonov, Toshkent.